Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xalq qabulxonasida bir kun deb nomlangan teleloyihaning ijodiy jamoasi Farg'ona viloyatida bo'lib turibdi. Maqsadimiz hududdagi xalq qabulxonalari faoliyati bilan yaqindan tanishish, vodiy ahli bilan muloqot qilib, ularning murojaatlariga sabab bo'layotgan masalalarning qay darajada hal etilayotganligini o'rganishdan iborat. Demak, ekranlaringiz qarshisidan uzoqlashmang. Mamlakatimizdagi islohotlarni harakatlantiruvchi kuchga aylanayotgan inson, jamiyat, davlat tamoyilining hayotimizga chuqur singib, bosh qadriyatga aylanayotgani xalq bilan muloqot tizimini takomillashtirish jarayonlari bilan chambarchas bog'liqdir. O'tgan yillar davomida xalq va davlat organlari o'rtasida mustahkam muloqot ko'prigi bunyod qilingani, inson qadrini ulug'lash, insonga xizmat qilishdek ezgu g'oyalarni samarali amalga oshirishning mustahkam zaminiga aylandi. Ma'lumki, bugungi kunda aholi muammolari bilan tizimli ishlash, hayotimizda uchrab turgan dolzarb masalalarga tik qarab, ularni samarali hal etish mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tub o'zgarishlar mohiyatini ifoda etadigan muhim jihatlar hisoblanadi. Xo'sh, bu borada Farg'ona viloyatining Furqat tumanida xalq qabulxonasi sektorlar hamda hokim yordamchilari tomonidan inson qadrini yuksaltirish, odamlar roziligiga erishish yo'lida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Aholi mutasaddilar faoliyatining samarasini o'z hayotida, kundalik turmushida his etyaptimi? Shu va shu kabi muhim savollarga bugun dasturimiz orqali javob topishga harakat qilamiz. Ishonch inson uchun baxt omillaridan biri. Hayot maydonida maqsadlar sari intilish uchun ham ishonch kerak. Bugun Furqat tumani ahli o'z hududi taraqqiyoti bilan bog'liq tashabbuslarni ro'yobga chiqarish, muammolarga ijobiy yechim topish yo'lida xalq qabulxonasiga ishonch bildirmoqda. Bunga esa yetarlicha asos bor. 2022 yil 6 oy davomida Furqat tumani xalq qabulxonasiga jami bo'lib fuqarolardan 2270 dan ortiq arizalar kelib tushgan. Arizalar asosan uy-joy masalalari bo'yicha, yer masalalari bo'yicha, suv, gaz, elektr masalalari bo'yicha kelib tushmoqda. Mazkur murojaatlarni hal etilishda asosan tumandagi 4 ta sektor rahbarligida ishlar amalga oshirilib borilmoqda. O'tkazilayotgan mahalla bo'yi yurish, xonadonma xonadon yurishdan asosiy maqsadimiz odamlarni rozi qilish, aholimizga munosib turmush tarzini yaratib, ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada oshirish niyat qilingan. Ushbu ezgu maqsad atrofida barcha birlashgan hamda bu yo'lda bor kuch imkoniyat ishga solingan. Furqat tumani aholisi murojaatlari bilan ishlash davomida tadbirkorlik, kredit ajratish, mehnat va bandlik yo'nalishidagi har bir masalani hal qilishga alohida e'tibor qaratilyapti. Sababi bir insonning ishli bo'lishi bu bir oilaning daromadli bo'lishi degani. Oilalar daromadini oshirish orqali esa turmushda ro'y berishi mumkin bo'lgan nizoli holatlarning oldi olinadi. Fayzullo aka, bugungi kunda aholi bandligini ta'minlash, ehtiyojmand oilalarni kambag'allikdan chiqarish, ularni ijtimoiy ahvolini yaxshilashga ustuvor ahamiyat berilmoqda. Ayni yo'nalishda Furqat tumani xalq qabulxonasi tomonidan qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Furqat tumani aholisi asosan qishloq xo'jaligi, tomorqa xo'jaligi bilan daromad topadi. Xususan mana ayollar, yoshlar daftari, temir daftari kiritilgan oilalarda bandligini ta'minlash, ularni doimiy daromad manbayiga ega qilish maqsadida multikultivatorlar, mini traktorlar, uch g'ildirakli mototsikl vositalarini orqali ularni servis xizmatini tashkil qilish, tomorqa xo'jaligi, issiqxona qurib berish, parrandachilik, qo'ychilik masalan, chorvachilik orqali ularni doimiy daromad manbayini nafaqat o'zini, balki oilasidagilarni, ishsiz mehnatga layoqatli bo'lgan oila a'zolarini bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Ishsiz odamlar uchun doimiy daromad manbayi avvalo ularni xonadonida yaratishga e'tibor qaratilyapti. Bundan tashqari, birinchi navbatda maxsus ro'yxatda turgan yoshlar daftaridagi, ayollar daftarida turib o'zini doimiy muhim bir yo'nalishini topa olmayotgan fuqarolarimiz asosan o'sha tadbirkorlik subyektlarida yaratilgan yangi ish o'rinlariga jalb qilish orqali ko'maklashmoqdamiz. Furqat tumanidagi hokim yordamchilari ham aholi muammolarini hal etish jarayonida xalq qabulxonasiga yelkadosh bo'lmoqda. Shu kungacha xonadonlar to'liq xatlovdan o'tkazilib, ishsiz oila vakillarining bandligini ta'minlash, xonadonlarning moddiy ahvolini yaxshilash maqsadida muayyan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Uyma yurish orqali ularning muammosini, sabablarini aniqlash,
yuzaga kelayotgan shaxsiyat aniqlab ular bartaraf qilishlari yetarli chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Avvalo bular hammasi hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar. Mahalla raisi boshchiligida hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi biriktirilgan profilaktik inspektor bilan hamjihatlikda aholini qiynab turayotgan muammolar aniqlanib, ularni tizimli mahallani o'zida hal qilish tizimi yaratib berilgan. Mahallalarda aholi tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikdan chiqarish, ularni bandligini ta'minlash borasida yaratib berilgan tizim bugungi kunda o'zining dastlabki natijalarini bermoqda. Soz Furqat tumanining markazidagi Nabahor mahalla fuqarolar yig'inida turibmiz. Mana shu Nabahor mahalla fuqarolar yig'inida aholi bandligini ta'minlash, aholini tadbirkorlikka jalb qilish, kambag'allikni qisqartirish borasida olib borilgan ishlar bo'yicha so'z navbatini hokim yordamchisi Hakim Shuhrajonga beramiz. Biz faoliyatimizni boshlagandan so'ng har bir xonadonni xatlovdan o'tkazdirib, mana shu mahallamizni pasportini shakllantirdik. Mana shu Nabahor mahalla fuqarolar yig'inida 2138 ta aholi mavjud, 600 ta xonadonlar tashkil qiladi. Issiqxona faoliyati bo'yicha, xizmat ko'rsatish servis sohasi bo'yicha, chorvachilik yo'nalishi bo'yicha shug'ullanish istagida bo'lgan fuqarolarga zarur amaliy yordamlar berib borilmoqda. Nabahor mahalla fuqarolar yig'inimizda Temirolchi ko'chasida turibmiz. Ushbu Temirolchi ko'chamiz asosan issiqxona faoliyatiga mo'ljallangan. Odamlar hammasi issiqxona faoliyati bilan shug'ullanadi bu yerda. Ushbu ko'chamizda lider tadbirkor mavjud. Ismlari Abdullajon degan aka. Bu ancha yillardan beri tadbirkorlik faoliyat bilan shug'ullanib keladi. Ishsiz yoshlarni shunga ish bilan band qilish maqsadida bu tadbirkorlikni o'rgatdi. Har bir oila tadbirkor dasturi asosida yoshlarga issiqxonalarni tashkil qilib berdik. Kredit asosida. Hozir bular faoliyatini boshladi. Xolis ekinlarni mahsulotlarni yetishtirib, tumanimiz bozorlarida o'z mahsulotlarini sotib, daromad manbayiga ega bo'ldilar. Xususan 2022 yilning 6 oyida har bir oila tadbirkor dasturi yo'nalishida 746 nafar fuqaroga 15.1 milliard so'mlik imtiyozli kredit, 95 nafar fuqaroga hokim yordamchilari tomonidan ijobiy tavsiyanoma berilib, jami 308 million so'mlik subsidiya mablag'i ajratildi. Furqat tumani Begobod mahalla fuqarolar yig'inida hozirgi kunda ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalarimizdan 67 tasini ayollar daftariga va 6 ta xonadonimizni temir daftariga ro'yxatga olingan. Hozirgi kunda ularga oziq-ovqat mahsulotlari, kuni kecha bug'doy va kartoshka mahsulotlari hokimliklar tomonidan, fermerlar tomonidan taqdim etildi, xonadonlarimizga yetkazilib berildi. Ayollar daftarimizdagi 41 ta ishsiz ayol ro'yxatga olingan bo'lsa, shundan 4 tasini davlat sektorlarida ishga joylashtirildi. 20 tasi o'zini o'zi band qildi, 17 nafariga 10 yilga subsidiya asosida 15 sotikdan yer ajratib berildi. Hozirgi kunda bular o'sha yerlardagi kartoshka mahsuloti ekib birinchi hosilni oldilar va bundan 7 million yoki 8 million daromad qildi. Furqat tumanida hokim yordamchilarining amaliy ko'magi bilan 300 dan ziyod yangi tadbirkorlik subyektlari davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Salkam 200 gektar yer maydonini qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish uchun uzoq muddatga ijaraga berish orqali 1178 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Biz yangi mahalla fuqarolar yig'inida 915 ta xonadonda 4415 ta aholi istiqomat qiladi. Shundan ayollar daftarida va temir daftarda turadigan ehtiyojmand 39 ta oilaga 15 sotikdan yer ajratilgan 10 yil ijara asosida. Shundan 1 gektariga sabzi, qolgan 470iga kartoshka ekilgan. Hozirda mana aholi kartoshkalarni kovlab, bozorga ochib sotib, daromadini oshirib boryapti. Amalga oshirilgan sa'y-harakatlar hamda mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatining tashkil etilishi natijasida Furqat tumanida xalq qabulxonasiga bandlik, tadbirkorlik, ijtimoiy yordam yo'nalishida kelib tushgan murojaatlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 184 taga yoki 37% kamaydi. Inson qadri bu avvalo tekis ravon ko'chalar, obod va yorug' xonadonlar, odamlarning ishli-yu daromadli bo'lishi, farzandlarimizning davr talabiga mos ta'lim olishi, har bir insonning malakali tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishidir. Bunday zamonaviy infratuzilma esa insonni katta-katta maqsadlar bilan yashashga undaydi. Odamzodni baxt-saodat manziliga eltuvchi yo'l ham aslida mana shunday oddiy masalalar yechimidan boshlanadi. Ayni yo'nalishda bugun Furqat tumani
yig'inida obod qishloq, obod mahalla dasturlari hamda tashabbusli budjet loyihasi doirasida qator manzillar yangidan chiroy ochib, aholi uchun ko'plab qulayliklar yaratilmoqda. E'tiborli jihati, tuman ahli ham bir yoqadan bosh chiqarib, tashabbusli budjet loyihasi orqali hudud infratuzilmasini yaxshilash, bolalar va sport maydonchalari, ichki yo'llarni qurish, maktablarni ta'mirlash va jihozlash hamda boshqa masalalar bo'yicha o'z takliflarini bildirib, mahalliy budjetning taqsimlanishida faol ishtirok etmoqda. Ushbu mablag'lar doirasida 11 ta loyihalar g'olib deb topilgan. Hozirgi kunda ushbu loyihalar bo'yicha loyiha smeta ekspertiza hujjatlari to'liq amalga oshirildi. Tumanimiz bo'yicha jami 10 kilometrdan oshiqroq asfaltlash ishlari taklif berilgan va 4500 metr ichimlik suvi tarmog'i tortish ko'zda tutilgan. Jami 8 ta TP o'rnatish va 135 ta yangi apuralar o'rnatish ishlari ko'zda tutilgan. Hozirgi kunda loyiha smeta ekspertiza hujjatlari tayyor bo'lgan takliflar bo'yicha 4 ta mahalla fuqarolar yig'inida asfaltlash ishlari to'liq amalga oshirildi. Ushbu amalga oshirilgan ishlar bo'yicha mablag'lar moliyalashtirib berildi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yil Furqat tumanida fuqarolar tashabbuslari jamg'armasi uchun 7 milliard 500 million so'mdan ziyod mablag' ajratilgan. Shundan birinchi yarim yillikdagi chora-tadbirlarga 4 milliard 229 million so'm yo'naltirish ko'zda tutilgan. Eng ko'p ovoz to'plab g'olib bo'lgan 11 ta loyiha uchun 4 milliard 833 million so'm moliyalashtirilgan. Ushbu mablag'ning 604 million so'mi respublika byudjetidan ajratib berilgan. Natijada 2022 yilning o'tgan davri mobaynida 8.1 km ichki yo'llar asfaltlanib, 18.7 km ichki yo'llar shag'allashtirildi. Toza ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida 15.4 km ichimlik suvi tarmog'i tortildi. Aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash niyatida 171 ta yangi elektr ustuni, bir dona transformator o'rnatilib, 1.6 km elektr tarmog'i tortildi. Ayni daqiqalarda biz tumanning 2 sektor hududidamiz. Aholi murojaatlari bo'yicha bajarilayotgan ishlar haqida ma'lumot berib o'tsangiz. 2 sektor hududiga jami bo'lib tumanda 10 ta mahalla fuqarolar yig'ini biriktirilgan, kelib chiqadigan muammolarni o'rganib, hal qilyapmiz. Bundan tashqari hududimizdagi Shumqor, Istiqlol, To'rg'ay mahallalarida aholini birdamligidan kelib chiqib, g'olib bo'lib, eng ko'p ovoz to'plagan mahallalar sifatida e'tirof etilib, tashabbusli byudjetdan pul mablag'lari ajratilib, shu mahallalardagi infratuzilmalarni yaxshilash yo'naltirildi pul mablag'lari. 400 ga yaqin xonadon ichimlik suvi bilan ta'minlandi. 10 mingdan oshiq xonadonni asfaltlandi ko'chalari. Biz Saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan mahallamizda istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan oilalarga ham yordam ko'rsatilib, ijtimoiy holat yaxshilanishiga erishildi. Fuqarolar bilan birgalikda hamkorlikda ishlash mahalla fuqarolar yig'ini raislari, xodimlari o'sha tashkil etilgan kuchli beshlikda sektor bilan o'zaro hamkorligi natijasida fuqarolarda o'sha muammolari joyida ko'proq bartaraf etilganligi natijasida fuqarolarda davlat boshqaruv organlariga ishonchi kundan-kunga oshib bormoqda. Bu nimani anglatadi endi? Hozirgi kunda fuqaroni men tomonimdan bildirilgan fikram inobatga olinar ekan. Bu bilan bir ma'lum bir ish amalga oshirilar ekan. O'zimning ko'chamdagi bir muammoni hal qila olaman ekan degan tushuncha paydo bo'lyapti. Faol fuqarolarimizning harakati natijasida chekka-chekka qishloqlarimizda ham yillar davomida hal bo'lmay kelayotgan muammolar ham o'z yechimini topib, fuqarolarning roziligiga erishilmoqda. Tumanning 2 sektor hududiga qarashli To'rg'ay mahalla fuqarolar yig'inida aholi murojaatlardan kelib chiqib, ichki yo'llarning 700 metri asfaltlanib, 1.8 km qismi shag'allashtirildi. Bundan tashqari 5.4 km toza ichimlik suvi tarmog'i tortish, bir dona suv inshootini ta'mirlash orqali hudud ahlining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji qanoatlantirildi. Mana o'tgan yili To'rg'ay qishlog'imizda mana shu ichimlik suvlarga ozgina qiyinchilik bor edi. Mahallamiz hashar yo'lida artizon skvajrasini qazidik. Ichadigan suv chiqdi. Bu yil hokim yordamchisiga, keyin yangi bo'lgan reisimizga og'zaki murojaat qildik. Murojaatimizni yerda qoldirmadi. Bir og'iz gapimizga kelib, o'zlari shu tarmoqqa ulab berishdi. Bu suv tarmog'i tortilmasdan oldin ancha qiyinchiliklarga duch kelinardi. Ko'p xo'jaliklar 200-300 metr naridan turli xil idishlarda, paletin idishlarda suv toshib kelinardi. Bizning mahallamizda o'ziga 700 metr tortildi. Yana bir tegirmon boshi mahallamizga yana shuncha tortiladi. Buni natijasida qishlog'imizda 100 ta xonadon suv
ham ta'minlanadi. Suv kirib keldi degani bu hayot yana ham mazmunli bo'ldi degani. Albatta qaysi bir ayol xonadonidan, oshxonasidan shunday jumrakni buraganda suv tushib tursa, ali xafa bo'ladi. Joni dilimdan xursand bo'ladi. Suv kirib borgan xonadon nihoyatda obod bo'ladi. Bugungi kunda xonadonlarimizga suv bilan birga quvonch kirib boradi. Mahallamizga suv olib kirib, suv bilan ta'minlagani uchun tuman xalq qabulxonasiga, barcha mas'uliyatli rahbarlarga, tuman suv aqova bo'limiga, hokim yordamchilariga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tashabbuslar, byudjetda mahallamiz 400 milliondan oshiqroq mablag' yutib olgan. O'sha orqali mahallamizda suvlar chiqarilish, keyin asfaltlash ishlari olib borilyapti. Tashabbusli byudjetda aholiga qulaylik tomoni shunday ekanki, aholini o'zlarida ham keyingi ko'chalarda, keyingi mahallalarda ham shunaqa ishlarni amalga oshirish mumkinligiga ishonchi oshib olmoqda. Aholining bevosita ishtiroki va tashabbuskorligi natijasida 3-sektor hududidagi Kaldishon mahalla fuqarolar yig'ini ham obod va faizli maskanga aylanib bormoqda. 5544 ta aholi bor. 1212 ta xonadon bor. Bu aholimizni o'rganib chiqqanimizda shu maktab yo'liga asfalt kerakligini aniqladik. Mahallamiz bilan ochiq byudjetdan eng ko'p ovoz yig'ib 409 million pul yutib oldik va maktab bolalarimizga shu ichki yo'limizni 947 metrini asfaltlashtirdik. Mahallamizda o'rnatilgan suv tarmoqlari ancha eskirganligi sababli Osiyo taraqqiyot bankidan bizni qishlog'imizga og'ir hududda tushganligimiz uchun 7 milliard 200 million pul ajratildi. 25 kilometr suv tarmog'ini tortganimizdan so'ng 100% aholimiz suvga bo'lgan ihtiyoji qondirildi. Mahallaba ishlashning amaliy natijalari tumanning yangi mahallasida ham bo'y ko'rsatmoqda. Hududda xalq qabulxonasi, sektor ishchi guruhi, hokim yordamchisi hamda yoshlar yetakchisi tomonidan aholi murojaatlarini o'rganish va ijobiy hal qilish, hudud infratuzilmasini yaxshilash masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yangi MFA'da 745 nafar yoshlar bo'lib, shulardan ijtimoiy ko'makka muhtoj bo'lgan yoshlar 22 nafarini yoshlar daftariga kirgizilgan. Bularda murojaatlari ijobiy hal etib, shulardan 13 nafariga 10 yil ijara asosida yer berilgan, 5 nafariga to'lov kontrakt summasi to'lab berilgan, subsidiya asosida 1 nafariga tikuv mashina, 1 nafariga inkubator apparati berilgan. Bular o'sha berilgan narsalardan unumli foydalanib, uyga daromad keltirmoqda. Mahallamizda binosini oldiga rejamiz bor. Basketbol, badminton maydonchasini tashkil etmoqchimiz. Bizni yangi MFA yoshlar yetakchi tashabbusi bilan mana ko'cha kutubxonasi ajratildi. Bu kutubxonadan yangi MFA yoshlari, yosh kattalari hammalari foydalanib, yana qaytarib joyga keltirib qo'yishlari mumkin. Bu yerda istagan kitoblaringiz topiladi. Endi yetakchimiz tashabbusi bilan yana shuni yo'lga qo'yildiki, bunga yana kitob qo'shib qo'ysak bo'ladi. Bundan albatta o'zimiz uchun foyda. Kitob o'qigan hech qachon kam bo'lmaydi. Xalq bilan muloqot mexanizmi hayotimizning uzviy va ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Biroq bugungi davr odamlarning tobora o'sib borayotgan huquqiy madaniyati va talabidan kelib chiqib, muloqot mexanizmini ham yangicha tamoyillar asosida yanada kengaytirishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Shu boisdan ham bugungi ochiq va jonli muloqotlar mahallabay kerak bo'lsa, xonadonbay tashkil etilmoqda. Tuman xalq qabulxonasi sektorlar bilan birgalikda joylarga chiqib, qabullar tashkil qilinmoqda. Tashkil qilish jarayonida tushgan barcha murojaatlar alohida xalq qabulxonasi tomonidan nazoratga olinmoqda. Murojaatlarni joylarga chiqib o'rganib borilmoqda. Qanchalik darajada ijro etilyapti yoki ijro etilmayotganligi to'g'risida. Xonadonga kirilganda oilaviy, iqtisodiy holatlari, turmush tarzi barchasi o'rganib borilmoqda. Kelib tushgan murojaatlar bo'yicha tegishli mas'ullarga topshiriqlar berilmoqda. Furqat tuman xalq qabulxonasi boshchiligida hududdagi sektor rahbarlari hamda tashkilotlar rahbarlari bilan birgalikda sayyor qabullar tashkil qilinmoqda. Yoshlar, ayollar daftarda turuvchi hamda kam ta'minlangan oilalar tomonidan berilayotgan murojaatlar bo'lim xodimlari tomonidan o'rganilib, batafsil tushuntirishlar berilmoqda. Sayyor qabullar o'tkazilish jarayonida Davlat xizmatlari markazi tomonidan aholiga sayyor xizmatlar ko'rsatilmoqda. Xususan, fuqarolarning farzandlari davlat bog'chalariga navbatga qo'yish, intellektual mulk brendini olish uchun aholi va tadbirkorlar tomonidan ro'yxatga qo'yish jarayonlari, bundan tashqari qaramog'ida nogiron farzandi bor fuqarolarga
davlat ro'yxatiga qo'yish jarayonlari amalga oshirilmoqda. Tushgan murojaatlar nazoratga olinib, ularning ijrosi bo'yicha tuman xalq qabulxonasiga o'z vaqtida kerakli axborotlar berib borilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 6 oyi davomida Furqat tumani sektor rahbarlari ishtirokida 80 dan ziyod sayyor qabullar o'tkazilib, ularda aholi tomonidan 630 ga yaqin murojaat kelib tushgan. Shundan 442 ta murojaat qanoatlantirilgan, 113 tasi huquqiy ma'lumot berish orqali hal etilgan. Qolgan murojaatlar yuzasidan aniq muddat va mas'ullar belgilanib, ijrosi tuman xalq qabulxonasi tomonidan nazoratga olingan. Qabullarda kelib tushgan murojaatlar o'tgan yilning mos davriga nisbatan tahlil qilinganda, aliment, uy-joy, yer ajratish, moddiy yordam olish kabi masalalar miqdori kamaygani ma'lum bo'lgan. Tuman pensiya jamg'armasi xodimlari ham ushbu sayyor qabullarda faol ishtirok etmoqdamiz. Bunda fuqarolardan kelib tushayotgan murojaatni to'g'ridan-to'g'ri fuqaroga tushuntirish berish yoki bo'lmasam huquqiy ma'lumot berish orqali ushbu murojaatlar o'z ijobiy yechimini topmoqda. Muloqotlarda asosan pensiya tizimidagi o'zgarishlar bo'yicha fuqarolardan savollar kelib tushmoqda. Hammamizga ma'lumki, 2022 yilning 1-iyul sanasidan fuqarolar byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga bitta pasport yoki ID karta orqali pensiyaga chiqish imkoniyati yaratildi. Bunda fuqarolarning ish staji, ish haqlari, o'qishi yoki harbiy xizmati to'g'risidagi ma'lumotlar elektron tarzda ma'lumotlar almashinuv orqali qabul qilinadi. Ya'ni fuqarolarning ortiqcha ovoragarchiligiga yo'l qo'yilmaydi. Ushbu islohotlar fuqarolarga sayyor qabullarda yoki uyma-uy yurib mahallaba ishlash jarayonida to'g'ridan-to'g'ri yetkazilmoqda va natijada fuqarolar bundan juda ham xursand bo'lishmoqda. Furqat tumanidagi Jangketmon mahallasida yashovchi fuqarolar tomonidan xalq qabulxonasiga yo'llangan murojaatlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan oshganligi bois mazkur hududda sektorlar mutasaddi tashkilot rahbarlari hamda hokim yordamchilari ishtirokida navbatdagi sayyor qabul tashkil etildi. Samimiy ruhda kechgan jonli muloqotlar mobaynida 40 dan ortiq masalalar ko'rib chiqildi. 15 ta masala joyida qanoatlantirildi. 7 nafar fuqaroga asosli huquqiy tushuntirish berildi. 18 ta murojaat qo'shimcha o'rganish va muddat talab etgani uchun xalq qabulxonasi tomonidan nazoratga olindi. Bugungi o'tkazilgan sayyor qabuldan so'ng tumanimizda istiqomat qiluvchi Qori va Xodicha aya 100 yoshni qarshilaganlari munosabati bilan tuman xalq qabulxonasi hamda pensiya jamg'armasi tegishli tashkilotlar bilan birgalikda borib, ayaning holidan xabar olindi, tavallud ayyomlari bilan tabriklab, pensiya pullari xonadonlariga yetkazib berilishi ta'minlandi. Bu ishlar natijasida ayani xonadonidagi oila a'zolari hamda mahalla-ko'y berilgan e'tibordan juda ham mamnun bo'lishdi. Joriy yilning may oyida respublika ishchi guruhi tomonidan Farg'onaga tashrif buyurilib, qabullarda bizning Furqat tumanimizdan ham 50 dan ziyod fuqarolar murojaat qildi. Sayyor qabulda kelib tushgan murojaatlar sinchiklab o'rganildi. Joyida hal qilish imkoni bo'lgan masalalar joyida hal qilindi. Qo'shimcha o'rganish talab qilingan murojaatlar ijobiy hal etish masalalari ko'rib borilmoqda. Respublika ishchi guruhi tomonidan joriy yilning 5-11 may kunlari Farg'ona viloyatida o'tkazilgan keng qamrovli ommaviy qabulda Furqat tumani Bekobod mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Mamlakat Ormonova uy joyini ta'mirlash masalasida murojaat qilgandi. Shundan so'ng tuman xalq qabulxonasi hamda mas'ullar tomonidan fuqaroning oilaviy sharoiti joyiga chiqib o'rganilgach, ayollar daftari jamg'armasi mablag'lari hisobidan bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobari miqdorda pul mablag'lari ajratilishi ta'minlangan edi. Navbatdagi o'rganishlar davomida mas'ullar ushbu oilaning holidan yana bir bor xabar olib, qurilish ishlarini ko'zdan kechirdi. O'rmon va mamlakat Boltaqo'ziyevna turmush o'rtog'i 2 guruh nogironi. Ayolimizda o'zi ham sog'lig'ida muammolari bor va bir nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Oilasi ijtimoiy himoyaga muhtojligi inobatga olinib, ayollar daftariga olingan va hozirgi kunda 145-sonli qaror asosida uy-joy ta'miriga muhtoj ayollar safiga kiritilib, uyning tom qismi ta'mirlab berishga mablag' ajratildi va hozirgi kunda ta'mir ishlari boshlandi. Kambag'allikdan chiqarish uchun ushbu xonadonda yana issiqxona qurib berish rejamizda turibdi. Qisqa fursatlarda ushbu rejamizni ham amalga oshirmoqchimiz. Buni natijasida oilaning moddiy ta'minoti yanada yaxshilanishiga erishiladi.
در حقیقت انسان قدر اوچون غایسنین عملی نتیجلرنه مخاللر حیات دگه ینگلنشلرنه بگون فرقت تو مناخل خم اوز کندلی حیات ده سیزماخته بلماخته آبادلیک نفس کرب بارایتگن خر بر خانداندده انسانلر کت مقصدلر بلن یششه آیللر خر تامالمه رواجلنش اوچون مستحکم اساس خم برپا قلماخته بنیادگارلیک و آبادلیک قدرتی ایسه انسانلرنین بختگی انتلش تویغوسنه مقصدگه عملی حرکت aylantirmoqda. Bugungi kunda mahallada ishlashning yangi mexanizmlari barcha davlat idoralari faoliyatida o'z aksini topmoqda. Endilikda fuqarolar yashash manzilidan chiqmasdan turib, o'zlarini qiynayotgan muammolarga yechim topish, taklif va tashabbuslarni ilgari surish, hatto zarurat tug'ilgan davlat xizmatlaridan mahallaning o'zida foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Bu borada esa xalq qabulxonalari har bir mahalla, har bir oila, har bir xonadonga kirib borib, muammolarni aniqlash va ularni hal etish orqali insonlar ko'ngliga yo'l topishga harakat qilmoqda. Ayni jihatlarga bugungi ko'rsatuvimizda Furqat tumani xalq qabulxonasi faoliyati bilan yaqindan tanishish davomida yana bir karra amin bo'ldik. Bizning Farg'ona viloyati bo'ylab ijodiy safarimiz esa davom etadi.